Mashinani hech qachon variantga va kreditga olmaslik kerakligini aniq hisob kitoblar bilan keltirib beraman. Deylik $13,000 mashinani siz bank orqali $3,000 oldindan to'lab turib $10,000 kredit qilib olyapsiz. $10,000 kredit olganingizdan keyin 3 yilga 30% dan hisoblaganingizda qarzingizni uzishingiz hisobiga 3 yilda o'rtacha $5,400 foiz to'laysiz va bundan tashqari boshida olayotganingizda strafovka va notarius xarajatlariga $400 xarajat qilasiz. $5,800 qo'shilyapti. Narxiga 13,000 lik mashina sizga $18,800 ga to'xtayapti. Bundan tashqari 13,000 lik mashinangizni yillik 10% eskirish hisoblaganingizda ham $3,900 3 yilda yutkazyapsiz. Bundan tashqari $13,000 lik mashinaga 1 yilda DTP avariya bo'lishingiz hisobiga o'rtacha 5% dan chiqarib olganingizda 15% $1,950 bunga jami $5,850 yutkazyapsiz. Endi $5,850 da 3 yil uzib bo'lganingizdan keyin agar eson-omon uzib olsangiz, bunaqa kam holatda bo'ladi. Eson-omon uzib olish $13,000 da $5,850 da ayab olsangiz, sotaman desangiz o'sha mashinangizni $7,150 atrofida sotasiz. Agar siz taksistlik qilsangiz, eskirishini hisobi balandroq bo'ladi va DTP avariya bo'lish ehtimolingizdan ko'proq bo'ladi. Shuning uchun 7,150 va taksistlik qilib o'sha mashinani haydagan bo'lsangiz, $5,000 atrofida ketishi mumkin. Buni uzib oladigan odam vaqtida kamdan kam bo'ladi. Mabodo 1-2 oy to'lolmay qolsangiz, juda ham katta zararga, hattoki boshida to'lagan mana bu $3,000 plyus yo'qolib ketishiga ham tayyor turing. Siz ham meni fikrimga qo'shilsangiz, bu videoga like bosing va bu videoda kreditga mashina olaman deb yurgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying.